Hammaga salom azizlar, sizlar bilan Shirin Zabonim. Kanalimizga obuna bo'ling va yulduzlar bilan yanada yaqinroq bo'ling. Yigitalini ikkiyuzlamachilikda ayblagan Rayhon, tug'ruqxonadan chiqqan Aziza Yoqubova, labi boteks qilingan Shukrullo Isroilov. Jahon va o'zbek shou-biznes vakillarining Instagram sahifalariga joylashtirilgan qiziqarli foto va videolarni e'tiboringizga havola etamiz. Zarina Nizamiddinova sahifasiga yangi surat joyladi. Malika Ravshanova Firuza Karimovaning qaynonasi tug'ilgan kunida xizmatda bo'ldi. Turk aktrisasi Maryam Uzerli followerlarga yangi suratlarini taqdim etdi. Boshlovchi Husnora Shodiyeva Instagramdagi sahifasiga so'z ustasi Shukrullo Isroilovning maxsus niqob orqali yaratilgan videosini joyladi. Ushbu hazilomuz videoda Shukrullo Isroilovning lablari va yanoqlari shirilgani aks etgan. Sitora Alimjonova o'g'li bilan tog' yon bag'rida sayr qildi. Davron Kabulov Million Wear brendining kostyum shimida ko'rinish berdi. Aktrisa Aziza Yoqubova o'g'li Muhammad Amir bilan tug'ruqxonadan chiqdi. Asqar Hikmatov O'zbekiston xalq artisti Murod Rajabov bilan birgalikda yangi ijod namunasi ustida ishlayotganini ma'lum qildi. Lola Aqlvoy loyihasida Ramazon oyi munosabati bilan bolaga kitob sovg'a qil flash movie e'lon qilinganini aytib, farzandlari bilan tushgan suratini sahifasiga joyladi. 1 may kuni Yigitali va Rayhonning egizak farzandlari Islom va Imron tug'ilgan kunini nishonlamoqda. Yigitali Mamajonov ushbu sana munosabati bilan o'g'illarini tabrikladi va Farrux Zokirovning O'g'lim deb nomlangan qo'shig'iga o'g'illarining suratlaridan foydalanib o'ziga xos klip tayyorladi. Rayhon Yigitalining bu xatti-harakatlarini ikkiyuzlamachilik deb atadi. Bolalarni, farzandlarini o'rtaga qo'yib piar qilish mumkinmi deb yozadi Rayhon. Xonanda Islom va Imronning tug'ilgan kunini Minecraft o'yini mavzusida o'tkazdi. Bizda hozircha shular edi. Agar video yoqqan bo'lsa, like bosing, kommentariya yozing va ushbu videoni do'stlaringizga ulashing. Sizlar bilan Shirin Zabonim bo'ldi. Bizni kuzatishda davom eting.